بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alloh subhanahu va taologa beadad maqtovlar, hamdu sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salovat salomlar bo'lsin. Allohumma salli va sallim va barik ala nabiyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Hurmatli masjidimizni mehmonlari va e'tikofchilar, Alloh subhanahu va taolo o'zi kuch quvvat bersin. Balkim bir ertami, bugunmi, adab al mu'takif, e'tikofda turgan insonlarning odoblari, masjidga kirgan insonlarning odoblari degan bir mavzu bor ekan. Inshaalloh buni ham bir jamoatimizga o'qib beramiz, Alloh taolo nasib qilsa. Biz bu kitobdan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rgan narsalarini yoki Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yomon ko'rgan narsalarini, demak, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotiga tegishli bo'lgan bir mavzularni sizlarga imkon qadar o'qib beryapmiz. Hozirgisi, bugungi o'qib beradiganimiz ta'ziruhu va ta'dibuhu sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bizni tillarimizda ham aytiladi, ta'ziringni berib qo'yaman deydi, shu ta'zir deb arabchasi ham shunday ekan. Va ta'dibuhu degani odobga, axloqqa chaqirib qo'yishlik degan masala. Bu ta'lim tarbiyaga hamma chaqiradi. Yana shu yerda bir aytiladigan masala borki, bizni urf odatimizga qaytsak yaxshi bo'ladi. Hozir yangicha bo'lamiz deb, zamonaviy bo'lamiz deb bir narsalarimiz o'zgarib qolyapti. Masalan, shogirdlar ustozlarga itoat qilmaydi yoki maktabdagi o'quvchilar o'qituvchilarini har xil ahvolga soladi. Bizni yoshlik paytimizni eslasanglar, biz yoshligimiz bu yerda o'zi umuman tarixda, masalan, bir shogirdni ustozga olib borib topshirsa, go'shti sizga, suyagi bizga deb aytilardi avval. Keyin uni ustozi ham chiroyli qilib tarbiyasini beraveradi. Hozir 9 yil maktabda dars berib, bir kun so'kib qo'yadigan bo'lsa, haligi o'qituvchisini internetga chiqarib yuboryapti. Bunday odob bizda yo'q. Qani ustozni hurmat qilishlik yoki qani imomlarni yoki qani ota onani? Men Misrda o'qiganimizda bir avstraliyalik do'stimiz bor edi. Buni bir necha marotaba aytib berganmiz jamoatimizga. Uydagilaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Dadang desa, dadam qamatib yuborganman deydi. Nimaga qamatib yuborasan desam, meni so'kib qo'yibdi, dadam qamatib yubordim deydi. Shunaqa bir nimalar bor ekanda, masalan, nima deydi, shu darajaga yetib boriladi. Shuning uchun, hurmatli jamoat, o'zimizni urf odat, odob axloq tariximizga ham qaytishimiz kerak. Shunda ko'p yaxshiliklar borda. Mana din degan yaxshilikka buyuramiz va yomonlikdan qaytaramiz, lekin ba'zi paytda ta'zirini, odobini ham berib qo'yish kerak bo'ladida. Ba'zan so'kib qo'yish kerak bo'ladi, ba'zan qulog'idan cho'zib qo'yish kerak bo'ladi, ba'zan sal urib qo'yish kerak ham bo'ladi. التعزير هو التأديب على ذنوب لم يشرع فيها أحد. Ta'zir degani bu odoblab qo'yishlik, tarbiyalab qo'yishlik, to'g'rilab qo'yishlik. تختلف باختلاف الجاني. Jinoyat qanchalik darajada bo'lsa, ta'zir berishlik ham shunchalik darajada bo'ladi deyapti. Lekin ta'zir berishligimiz to'g'ri bo'lishi kerakda, o'zimizni zararimizga bo'lmashi kerak. Bittasini bolasini ta'zir, yangi mashina sotib olgan ekan bittasi. Mashinasi qimmat ekan, chiroyli ekan, nomerlari ham chiroyli ekan. Odamlar gapiradi ekan, bunday mashinasi bor ekan deb odamlar ajablanibdi. Hamma maqtagan ekan, shu mashinasini chiroyli qilib minib yuribdi. Ammo 4 yashar o'g'li bor uyda. Haligi bolasi mashinani qimmat arzonni ajrata olmaydida. Yosh bolaga 1000 so'm bersangiz ham, 100 dollar bersangiz ham, 50 so'm bersangiz ham, 20 so'm bersangiz ham farqiga bormaydi. Pul berdi deb xursand bo'lib ketaveradi. U ham dadam mashinasi bor ekan deb mashinaga toshman chizib tashlabdi, toshman yozib yuboribdi haligi qimmat mashinaga. U keyin nima qilibdi? Bolamni bir ta'zirini berib qo'yay, bir tarbiyasini berib qo'yay deb haligi bolasini rosa qo'lini bunday qo'yib, qo'liga uraveribdi, uraveribdi, uribdi. Keyin qon chiqqanini ham bilmay, g'azabi chiqqanda ko'p haligi urib yuborganda bolasini. Qarasa, haligi qo'lini barmog'i sinib qolgan ekanda. Doktorga olib borgandan keyin qo'lini kesib yuboramiz, kesmasak bo'lmaydi deb ota juda nadomat qilgan. Haligi domlamiz aytdiyu, so'z chiqadi og'zingizdan ba'zan, lekin attang qilib qolasizda. Otasi nadomat qilib qaytib kelib mashinasini qarasa, haligi bolasi bir. Dada, sizni yaxshi ko'raman degan ma'noda chizgan ekanda. Ota, sizni yaxshi ko'raman deb qayoqqa yozishni bilmasdan shuni mashinaga yozib qo'ygan ekan. Endi bu barmoqchasi ketib qoldi, bir umr qaytib kelmaydi. Shuning uchun bu yerda aytyaptiki, taxtalifu bi ixtilafil jani, jinoyatni ko'rinishiga qarab jazo ham farq qiladi, birodarlar. Masalan, norma, tartib, sunnat degan narsa bor. Ba'zi paytda bolalarimizni ko'p ta'zir qilib yuborishligimiz yaxshi emas, ba'zi paytda ko'p taltaytirib bemalol qo'yib qo'yishligimiz ham yaxshi emas. Buni inshaalloh bizni dinimiz o'rgatadi. باختلاف الناس وأحوال الناس فتقدر بقدر الجناية debdi. Jinoyat qanchalik bo'ladigan bo'lsa, shunchalik taqdir qilinadi. Boya aytilganday, bu yerda voqealar bor, ba'zi bir ko'p qissalar bor. O'zinglarda, hayotinglarda ham shunday ko'p voqealar bor. Bolangizga yoki yaqinlarga qanday ta'sir bergansiz, ko'payib ketganmi, ozayib ketganmi? فتناول العقوبة بالتعزير على قدر المصلحة. Undan tashqari, inson birovni ta'zirini bermoqchi bo'layotgan bo'lsa, shu o'zgaradi, yaxshi tarafga bo'ladi degan maqsadda ta'zirini berishlik kerak ekan. O'zimizni ko'rsatib qo'yishlik uchun, ha, qandayligini bildirib qo'yishlik uchun, ko'rdingmi, akang bunday degan maqsadda emas, shuni kelajagi yaxshi bo'lsin, shu bolamni kelajagi yaxshi bo'lsin, yaxshi tarafga o'zgarsin, yoki farzand yoki shogird, shunga o'xshagan narsa. تعزيرات النبي صلى الله عليه وسلم كانت متنوعة مختلفة. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ta'ziri, biz ta'dib dedik, odoblari muxtalifatan degani bir necha xil ko'rinishda edi, mutanavviatan degani bir necha navlarga bo'lak bo'lak, har xil bo'lgan edi. Birinchisi, فمن تعزيره صلى الله عليه وسلم. Salovat aytadigan hurmatli jamoatimiz bor, bizni salovat aytib turadigan jamoat payg'ambarimizga. الخاتم من يد صاحبه وطرحه. Bir kishi tilladan bo'lgan uzuk taqib olgan paytda, bilamiz, hadis bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, أخذ النبي صلى الله عليه وسلم, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'ng qo'llariga tillani oldilar, chap qo'llariga nimani oladilar? Ipak, ha? Ipakni oldilar. قال إن هذان حرام على ذكور أمتي. Erkak ummatlarimga mana bu ikkalasi haromdir degan hadis bor. Erkak ummatlarimga mana bu ikkalasi haromdir, tilla va ipak. Tilla bilan ipak. Arablarda qandaydir tilla tish qo'yilmaydi. Mana oxirgi reysda uchib kelsak ham, samolyotdagi so'rayapti, umraga biz deydi uchib boramiz, sizlar samolyotinglar bilan nimaga erkaklar hammasi tishlari tilla deyapti. O'zimizni odatimizga o'rganib ketganmizda, lekin haligi arab, men ham e'tibor bermagan ekanman, bu tilla emasmi devdi. Yo'q, shariatimizda ham ruxsat bor, hammasi ham tilla emas deb qo'ydim. Chilapchun deb qo'yardi yoshligimizda, shunaqasi ham bor dedim, lekin tashqaridan kelgan odam e'tibor beradiganda. Xuddi shunga o'xshab, hurmatli jamoat, o'zimizga bilinmaydiganda yashab yuraversangiz bilinmaydi. Masalan, bizni xalqimiz arablarni ko'rib, yamanlik va iroqliklarni ko'rsa, bu bir millatni ustidan gapirish emas, yamanlik va iroqliklarni ko'rsa, biznikilar hayron qoladi, nimaga bularni hammasi mo'ylov qo'yib olgan deydi. Lekin ular bizga kelib qarab, ha, nimaga bularni hammasi jinsi shim kiyib olgan deydida. Ular keng kiyim kiyib yurishadi. Shuning uchun hamma millatni o'zini nima, hamma joyda o'zini urf odatlari bor ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, mavzuyimizga qaytadigan bo'lsak, mavzuyimizga qaytayotgandagi shu mavzuga tegishli qissa, haligi tilladan bo'lgan nimani nima qildilar, uzugini olib tashlab yuborgan voqeasi, kech uni uzugingni degan voqea. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanday qilgan? فعن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل فنزعه فطرحه. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kishini qo'lida, musulmon bir birodarni qo'lida oltindan bo'lgan, ya'ni mana uzukni taqib turganini ko'rdi. Qo'lingni ber bu yoqqa dedi. Haligi kelib uzukni olib yerga otib yubordi payg'ambarimiz. Payg'ambarimiz xulqi buzuq ekan, qo'lidagi uzukni sug'urib otib yubordi degan so'z bo'lmasin. Biz aytdik, g'azabni chiqaradigan o'rnida g'azabni chiqarmaslik qo'rqoqlik bo'ladi. G'azabni chiqaradigan o'rinlar bor, g'azabni ushlaydigan o'rinlari bor. فطرحه degani shunday olib turib uzugini yerga tashlab yubordi va aytdilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: قال يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده. Sizlarni birlaringiz qo'llariga do'zaxni o'tlarini taqib yurishlikni xohlaydi, qasd qiladi, ataylab taqib yurasizlarmi? Qanday bo'ldi bu tilla bo'lgan uzukni? Shunaqa bo'lib qoladi ba'zi paytda. Kumushga ruxsat sunnat emas, ammo tilla erkak kishiga ziynat emas. Erkak kishini o'zini ziynati bor, ayol kishini o'zini ziynati bor. Faqila lirrajuli, boyagi kishiga aytildi, sizni dedi, uzugingizni oling dedi. Istamil degan yoki xuz xotamaga intafiya bihi. Siz dedi, uzugini olib foydalanmaysizmi dedi. Masalan, uni eritishingiz mumkin, sotib yuborishingiz mumkin, halolda, boshqasiga sotib yuboring, eritib ishlatib yuboring dedi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'llari bilan otib yuborgan uzukni qaytib hech qachon olmayman dedi. Tarixdagi aroq ichgan odamlar, alkashlar demaylik sahobalarga, aroq ichgan odamlar, aroqni bosqichlarini qarangda, bir bosqichda harom bo'lmadiyu, bir necha bosqichlarda harom bo'ldi. Oxirida nima deydi? Fahal antum muntahun. Alloh taolo to'xtaysizlarmi? Aroq ichishdan to'xtaysizlarmi? Desa sahobalar idishlarini ham, aroqlarni ham hammasini intahayna ya robbana, bo'ldi Robbimiz, to'xtadik degan. To'xtadik, bo'ldi. Fahal antum muntahun. Mana sahobani qarang, uzugini olib tashlab yuborsa qaytib olmayman deyapti. Bozorda bittasiga bay qilsa mashinani, ikkinchisi 5000 bersa bayini tepalab bunga bay qilib qo'yaveryapti. Qiziga sovchi kelsa, bo'ldi sizga berib yubordik deb turib, boshqarog'idan sovchi kelib qolsa, boshqasiga berib qo'yyapti. Mana narsalar bo'lmaydi birodarlar. Yoki birovga bir narsani hadya qilib bersa, keyin qaytarib olyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kim bergan narsasini qaytarib oladigan bo'lsa, kamasalil kal, itga o'xshaydi dedilar. Itga. Oddiy it emas ekanda. Qanday it desa, qusib qaytib qusqusini yalagan itga o'xshaydi deydi. Shuning uchun biz ota-onalarga ham aytamiz. Bolam mana chek senga, mana uyim menga, mana mashina unga deb keyin qaytarib olmaylik. Yoki do'st yor birodarga bir narsani berdikmi, qaytarib olmaylik. Shuning uchun berishdan avval yaxshilab o'ylab qo'yaylik. Berib yubordimmi, ololmayman qaytib, chunki u uniki bo'lib qoldi. Keyingisi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va min ta'zirihi sallallohu alayhi vasallam izalatil munkar bil yadi va itlafihi. Qo'llari bilan bir narsani tortib, sug'urib qo'yishlik voqeasi. Oysha onamiz aytadilar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan bir g'azotga chiqqan edik. Namat degani parda. Mana u devorga bir parda qilingan ekan. Biz vaqtimiz qisqa ekan, endi men hadisni qisqartirib yuboraman. Tarjimasini endi aytib yuboraman. Men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan yashirib qo'ygan edim pardani. Keyin uyga kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam pardani ko'rib qoldi. Qana, bitta parda haqida so'z ketyapti. Pardani ko'rib qoldilarda, haligi pardani ushlab tortdi deydi. Tamazzaqa degani yirtilib ketdi degani. Pardani tortib uzyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Sizlar dedi, biz hadisda biz endi bu devorni, toshlarni at-tin val hijara degan toshlar bilan devorlarni bezab o'tib ketaylikmi dunyoda dedi. Ha, birodarlar, hammamiz shu hadisga tushamiz deyman. Hammamiz tushamiz. Uyiga borib pardani qarab ko'ringda. Derazani bu yog'iga o'tib ketdi. Mana parda normal, mana turibdi. Jaluz. Quyoshni nurini to'sishlik uchun, agar buni qilmasak gilamimiz kuyib qoladi. Mana masjid o'tgan yilgi e'tikofdan bizni masjidimizga sovg'a. Lekin uyimizdagi pardani qarang, 1, 2, 3 qavat bo'lib ketdi. Derazani bu yog'iga o'tib ketdi. Hali tepadagi turbasi ham bitta, ikkita, uchta qavat bo'lib ketdi. Yumshog'i, qattig'i, unaqasi, bunaqasi. O'zi unaqa bunaqasi emas. Quda ko'radigani, qo'shni ko'radigani, hammasi bo'ldi. Bir er xotin ajrashyapti. Yo'q, ajrashmayapti. Ikkita qayni kelisholmayapti. Er xotin qayoqqa ajrashadi? O'zi endi topishdi-yu bular. Shuncha bo'ydoq yurib u xotinini topdi. Bu bechora ham duo qilib bunga erishdi. Nima emish? Devordagi oboy bilan derazadagi pardani rangi bir xil bo'lmay qolibdi. Ikkalasi shu pardani rangi bilan devordagi oboyni rangi muttafaqun alayhi bo'lmaganligi uchun muxtalafun fihi bo'lib qoldi. Bo'ldi dedi. Bu masalada biz kelisha olmaymiz. Shunday voqealar bo'ladi. Nimaga desa, ocharchilik, qiyinchilik vaqtida biz kelishib ketaveramiz ekan. Do'stligimiz mahkam bo'lib turaveradi. Pulimiz ko'paygandan keyinchi bo'lmaydi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biz devorni, toshni, at-tin degani devor, al-hijara degani tosh, shu devorni bezagani keldikmi? Yig'ishtir pardani deydi. Oysha onamizga. Oling u pardani deydi. Qo'llar bilan tortib, o'sha tortgan paytda demak g'azab bilan tortilyapti. Tortgan paytda parda yirtilib ketdi. Keyin aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shunday qilgandan keyin Oysha onamiz Pardadan bolish yasalganda ruxsat berilgan. Ammo ikkinchi rivoyatda aytiladiki, shu pardada otlarni va boshqa hayvonlarni surati bor edi, shuning uchun ham payg'ambarimiz g'azabi keldi deydi. Nimaga? Surat bor uyga farishta kirmaydi va it boqilayotgan uyga ham farishta kirmaydi. Itni o'zini boqadigan o'rinlari bor, kechagi masalada bu aytildi. Uchinchisi, demak, ikkinchisi, bunday erkak kishi uyda ancha muncha o'zini erkak kishiligini ko'rsatib, tushuntirib turishi kerak. Ancha muncha ayollarni yaxshilikka chaqiramiz, o'zi doim chaqirishimiz kerak, va ayollarni yomonlikdan qaytaramiz, o'zi doim qaytarishimiz kerak. Qiyomatda xotinlardan so'ralib qolamizda, hamma narsani qilib ketavermasin. Ana payg'ambarimizdan sunnat: pardani tortib, so'ngra yirtilgandan keyin bo'lmaydi bu, bunday qilmanglar dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan. Oysha onamiz aytadilarki, men ikkita bolish yasab qo'ydim, pardani shunday ishlatmay qo'ydik. Keyin o'zi birinchi safar bekitib qo'ydi, keyingi safar baribir yirtilib ketdi. Uchinchisi, ومن تعزيره صلى الله عليه وسلم التعزير بالهجر. Bunisi uzoq ekan, to'rtinchisini o'qib beraman. ومن تعزيره, bu بالهجر degani buni ko'tarolmaydi ancha munchalar. Mayli, buni qisqacha aytib beray. Kab ibn Molikni voqeasi bor, haligi Tabuk g'azoti, 30 mingta borilgan jayshul usro, qiyinchilik askari Tabuk g'azotiga 8-hijriy yilda borishganda, munofiqlar Rasulullohga kelib uzr so'rashadi. "Uzr, yo Rasululloh, kechirasiz, unday edi, bunday deb hammasi uzr so'raydida. Lekin uchta sahoba, Kab ibn Molik va u kishini sheriklari Murora va Robiyalar nima deydi? Rostdan bormay qo'yadida, imkoniyati bo'lib turib. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shularga gapirmay qo'yadi, umuman gapirmaydi. فنهانا أيها الثلاثة من كلام الناس deydi hadisda. Bizni uchalamizni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam gapirmaslikka hammaga buyurib qo'ydi deydi. Men gapirmayman, sizlar ham gapirmanglar. Tog'amni uyiga borib, devordan oshib, "Ey tog'a, men tuzukli odam bo'lsam kerak", deb bir qarab qo'yib, u ham gapirmadi deydi. Itoat qarang payg'ambarimizga. Gapirmay qo'yishlik degan sunnat ham bor ekan. Faqat eplay olsak qilaylik shu sunnatda. O'sha gapirmay qo'ygan bo'lsa, qiyomatgacha gapirmay qo'ysak bo'lmay qoladi. Ko'tarolmaydigan odamga qilib bo'lmaydi buni. Ko'tarolgan odamga qilasiz, keyin qiylanadi, keyin keladi, hamma yoq joyiga tushib ketadi. Qisqacha aytdik bunisini. To'rtinchisi, ومن تعزيره صلى الله عليه وسلم بالهجر, bee'tibor bo'lishlik, hajr qilishlik, tashlab ketishlik. Qanday qilib? ما كان من هجرانه صلى الله عليه وسلم لبعض نسائه صلى الله عليه وسلم. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zi bir ayollariga gapirmay qo'yar ekan. Bu xotin kishiga gapirmay qo'yish uchun oldin yaxshi gapirgan bo'lishi kerak. Masalan, o'zi unga yomon gapirib yurgan bo'lsangiz, keyin gapirmay qo'ysa, "Xudoga shukur, qulog'im tinchidi shundan", demasin. Unga avval pul berish kerak, gul berish kerak deganga o'xshagan narsani hammasini berish kerakda. O'zingizni birinchi yaxshi ko'rib olish kerak, birinchi u yaxshi ko'rsin. Ana endi gapirmay qo'yganda qiylanadigan bo'lsin. Bir kishi keldi biz yonimizga, bu kishiga o'xshab bir kishi keldi, kelib aytdi, bu voqeaga 4 yil bo'lib qoldi. Domla, savol bor. Ho'p, nima savol? Shu 2 yil bo'ldi dedi bunaqa. Keyin yana bir narsada, domla bir gap aytgan, qo'rqyapman deydi bittasi. Ha desam, shu sizlarga aytsak, minbarda aytib qo'yaverasizlar ekan deydi. Voy, sizni atingizni aytmaymiz, ibratda. Sizni voqeangizdan bitta odamlar hayotiga ibrat olsa yaxshi emasmi? Mana hozir ham men aytyapman, sizlar uni kim kishiligini, qaysi kishiligini bilmaysizlar. 4 yil muqaddam bo'lgan voqea. "Xotinimda ko'nglim yo'q", deydi. Umar roziyallohu anhu hamma xotinni yaxshi ko'rish shart emas degan. "Xotinimda ko'nglim yo'q", deydi. Yani xotin bilan yashash uchun Romeo Julietta bo'lish shart emas. Yashasa bo'ldi. Bola chaqa, falonchi pistonchi bo'lib qoldimi, yashasa, hayot ketyaptimi, tamom. Har kuni zo'r muhabbat bo'lishi shart emas, bo'lsa yaxshi. Mavaddatan va rahma, Alloh taolo muhabbat qildi sizlarni xotininglarga qalbinglarda deyapti. Bo'lmasachi, muhabbat sal ozayib qoldi, uyingga jo'na deyish yo'q, yashalaveradi. Bu kishi aytyapti: "Domla, 2 yil bo'ldi, xotinim dahliz uyda yotsa, men katta uyda yotaman." Dahliz, bu forscha so'z, dahliz deydigan forslar biza dahliz uy deb qo'yadi, kiravushdagi uy. Agar ayolim bu xonada yotsa, men u xonada, men u xonada yotsam, ayolim bu xonada yotadi. Qancha? 2 yil bo'ldi deydi. Nimaga desa, ayolimni meni ko'rgani ko'zi yo'q, meni ayolimni ko'rgani ko'zim yo'q deydi. Shu nima qilsak keyin? Ajrashib ketsakmikin deydi. Bunday uzoqlikka bormash kerak, birodarlar, bunday uzoqlikka bormash kerak. Buni o'zi asli teskarisi bo'lishi kerak. Qonun qoidasi boru, bola chaqani yanada urushib bo'lmaydi, qaynotani yanada erkalatib bo'lmaydi. Ha, xotin juda zo'rsan deb qaynotani yanada erkalatmang. Ha, bola chaqani yanada urushmang, yomon ko'rib qoladi yo sizni, yo xotinni yomon ko'rib qoladi bola chaqa. 2 yildan beri qanday yashayapsizlar desam, shu o'rganib ham qoldik, gaplashasizlarmi desa, yo'q, gaplashmaydi ekan. Ovqatni qilib oshxonaga qo'yib qo'yadi ekan, bu ham yegisi kelsa shu ovqatdan yeb qo'yadi ekan. Bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytyaptilarki: ما كان من هجرانه صلى الله عليه وسلم لبعض نسائه. فعن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم حلف، payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qasam ichdilar: لا يدخل على بعض نساء أهله شهرا, bir oy sizni yoningizga kirmayman deb ba'zi ayollarga aytgan ekan. Bo'ldi, bir oydan keyin ko'rishamiz, tamom. Ba'zi ayollarga aytdi degani, demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bir necha ayollari bo'lgan, buni hammamiz bilamiz. Ba'zi ayollarga aytdi degani, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bir necha ayollari bo'lganligi ma'lum va mashhur. Erkak kishilar orzu qiladi, yetib borganlari bajarib qo'yadi. وفيه جواز تعزير المرأة بالهجر. Bu joyda deyapti, ayol kishini jazolashlikni uslublaridan biri haligi gulga suvni ham quymang, o'zini ham qaramang, so'lib qoladi, bee'tibor tashlang deyapti, qaramay qo'yasiz ekan. Payg'ambarimiz bir oydan keyin ko'rishamiz deb ba'zi bir ayollarga qasam ichgan ekan. إذا وقعت منها مخالفة. Albatta, bu bir oydan keyin ko'rishamiz deb bo'lar bo'lmas voqeaga emas, qachonki shu voqeaga sabab topiladigan bo'lsa. Vallohu taolo alam. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga o'zi tavfiq, hidoyat bersin.